kıyanabız gireceğim Koşanlarla, rahmet, koşanlarla. Kıyılar mı bana? Mutraba sazingni chal, davronga loyiq to'y bukun, to'yga kelgan har aziz, mehmonga loyiq to'y bugun.
Assalomu alaykum, jannat makon diyorimiz bo'lmish go'zal Hazoraspimizning yuksalishi yo'lida samarali mehnat qilib kelayotgan hurmatli eldoshlari. Assalomu alaykum, yaxshi kun qilayotgan xonadon sohibi va sohibalarni do'st bilib, uzoq va yaqindan yaxshi kunlarga lutfan tashrif buyurib o'tirgan aziz mehmonlar, pokiza qalb egalari, hurmatli mehmonlar, xonimlar va janoblar, ushbu go'zal muhtasham tantanalar saroyi bo'lgan Jalilbek to'yxonasiga xush kelibsiz deymiz. Aziz do'stlar, ushbu to'yimiz shunday bir ajoyib kunlarda 2020-yilning 18-mart sanasida bo'lib o'tyapti. O'lkamizga taboro mana yaqinlashib Navro'zu ayyom bayrami kirib kelyapti. Aziz do'stlar, barchangizga fasli navbahor bayrami muborak bo'lsin deymiz. Shunday bayramlar arafasida Hazoraspimizning eng bir ko'zga ko'ringan obro'li namunali oilalardan birida xonadonlarga kelin tushirib sevinayotgan, elimiz xalqimiz oldiga to'y dasturxonlarini katta yozayotgan, mana bugun murodu maqsadlarga yetayotgan hurmatli Rashidbek akamiz xonadonida, hurmatli Ozodaxon opamiz oilasida, barcha Kenjayevlar sulolasida quvonchli shodiyonaning guvohi bo'lib turibmiz. Mana bu kejonlarimiz Saparboy va kelinimiz Guloraxonlar bugundan e'tiboran mustaqil hayot ostonasiga qadam qo'yyaptilar. Ilohim qadamlaringiz qutlug' bo'lsin deymiz. Hurmatli kelin-kuyovlar, sizga shunday baxt tilagayman. Umringiz kuningiz bo'lg'ay ziyoda. Sizga shunday baxt tilagayman. Eng baxtiyor inson bo'ling dunyoda. Sizga shunday baxt tilagayman. Havas qilsin do'stu yarollar. Sizga shunday baxt tilagayman. Lol qolsinlar bu baxtgazonlar. Sizga shunday baxt tilagayman. Farzandingiz bo'lsin egizak. Sizga shunday baxt tilagayman. Iymon bo'lg'ay, ul baxtga bezak. Kelin bilan kuyovga dunyodagi barcha ezgu tilaklarni tilaymiz. Baxtli bo'ling, taxtli bo'ling, qo'sha qaring. Qo'sha farzandlaringiz ko'p bo'lsin. Bir-biringizga bo'lgan sevgingiz, muhabbatingiz abadiy bo'lsin deya tilak bildiramiz. Mana bugun murodu maqsadlarga yetayotgan xonadonlarga Guloraxonday suluv qizni kelin qilib tushirib sevinayotgan Rashidbek akamizga, Ozodaxon opalarimizga sevimli farzandlaringizning baxt to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Mehringiz dillarni bezar, jannatisiz ko'nglim sezar. Munavvarajon onamizni, Odonjon onamizni, Zulfiyajon onalarimizni nabira kelinlar bilan muborakbod etamiz. Og'ayni degan hamisha kerak. Ko'nsang qayg'ursang bariga sherik. Bugun tilaydilar eng yaxshi tilak. To'y boshlarimiz Rustamboy akamizni, Muhabbatjon opamizni, O'ktamboy akamizni, Orzuguljon opamizni, mana dugonamiz Rahimaxonni bugun alohida muborakbod etamiz. Sirojbek ukamizga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Maqsudbek va Zulfiya xonlarni, G'ayratjon va Dilnozaxonlarni, ammajonlar nomlaridan to'y boshimiz dugonamiz Ra'noxonni, Dilbarxonni, doyjonlar nomlaridan Komiljon, Qosimboy akalarimizni, xolajonlar nomlaridan Ruhiyajon, Rohatjon, Shirinjon, Sayyoraxonlar oilalarini, qolaversa sevimli qudajonlarimiz Matkarimboy akamizni, Muhabbatjon opalarimizni ushbu go'zal ayyom bilan chin yurakdan muborakbod etib, to'ylaringiz qutlug' bo'lsin. Ko'nglingiz, dilingiz nurlarga to'lsin deymiz. Aziz mehmonlar, mana shunday ajoyib kunlarda bugun oramizda jisman yo'q bo'lsalar-da, ruhlar shod bo'layotgan Jumaboy bobomizni, To'tijon momomizni, bu dunyodan erta ketgan Rajabboy akamizni, Sodatjon opamizni, Madamin bobolarimizni hurmat bilan yodga olamiz, xotirlaymiz. Ilohim bu o'tgan insonlarning ruhlari shod, oxiratlari obod bo'lsin deymiz. Yana bir bora oila qurayotgan ikkala yosh Saparboy va kelinimiz Guloraxonlarga dunyodagi barcha ezgu tilaklarni tilaymiz. Baxtli hayot tilaymiz. Ushbu to'yimizni ochib berish uchun so'z mana Sanoat mahallasi elatkomi el-yurt hurmatiga sazovor bo'layotgan hurmatli eldoshimiz Yusufboy akamizga birinchi kirish so'zlarini bersak.
Yusuf aka, marhamat, sizni mikrofonimiz qarshisiga taklif etamiz. Yusuf aka, to'yimizga xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum elatdoshlar. Yana bir elatimizda Kenjayevlar xonadonida ajoyib to'y. Yana ukamiz Rashidbek, kelinimiz Ozoda, yana o'zlarining o'g'illarini to'yini qilib turdilar. Eling oldina ajoyib etib, yana dasturxon yozib. Shu munosabat bilan bu ikkala yoshimizga baxt tilimiz. Qo'shqani bilan qo'sha qarisin, yulduzlari yaralsin. Endigi shu yillar shu o'g'lima, qizima bo'ldim, o'tima hammamizga nasib etsin. Xudoyim shu Rashid bilan Ozoda bulardan aqtiq cho'llik ko'rib o'tmoq bularga nasib etsin. Hammangiz xonadonda yaxshi kunlar to'ylar bo'lsin. Hammangizga rahmat. Katta rahmat Yusuf aka, hamisha xalqimizning yaxshi kunlarida boshchilik qilib yurish sizga nasib etsin deymiz. Hurmatli aziz mehmonlar, yana bir bora sizlarni to'kin sochin yozilgan to'y dasturxonlariga taklif etamiz. Baxtli va baxtiyor kelin-kuyovlarni esa o'z joylariga o'tirishlariga ruxsat beramiz. Studiyalar ichida a'lo. Bu Nizomjon studiyasi. Studiyalar ichida tanho. Bu Nizomjon studiyasi. Aziz mehmonlar, badiiy sahnamizga mana xalqimizning to'y bazmlarida bir necha yillardan beri xizmat qilib kelayotgan Qahramon Karnay Surnay guruhiga navbatni bersak. Marhamat. Qahramon Karnay Surnay guruhi ijodiy xodimlariga chin dildan tashakkurlar izhor etamiz. Ilohim, shu to'yxonamizda hamisha Karnay Surnay navolari yangrayversin deya tilak bildiramiz. Aziz mehmonlar, bugungi fayzli kechamizni, bugungi nikoh to'yini yanada go'zal, yanada fayzli, yanada chiroyli bo'lib o'tishi uchun san'at sohasida ko'pgina shogirdlarni tarbiyalayotgan sevimli ustoz san'atkorimiz, lirik mumtoz va lirik qo'shiqlarning mohir ijrochisi, nafaqat vohamizda balki butun O'zbekistonda mashhur bo'layotgan Qo'lda oltin tor ila kamarbasta bo'lib kuylab kelayotgan
ustoz san'atkorimiz Ikromboy aka Olloberganov va ularning sevimli farzandlari, o'zbek estradasining yorqin yulduzi, kelajagi porloq san'atkor ukamiz, bizning faxrimiz bo'lgan Jur'atbek Olloberganov rahbarligidagi sozandalar, san'atkorlar guruhi tashrif buyurishgan. Aziz do'stlar, ko'ring, tinglang, bahramand bo'ling. Marhamat san'atkorlar. Rahmat. Shu to'y bilan barchangizni tabriklaymiz. Xudoyim shu ikkala yosh baxtli bo'lsinlar, qo'sha qarasinlar, o'zlaridan ko'paysinlar. Xudoyim shu kelashiklardan aldiroq qo'shaloq beshik to'lani olib kelib tabriklab o'tirmoq. Rustam aka nasib etsin. Rustam aka tabriklaymiz hammangizni. Günüm durdu bana Vur serdim Rumu çilmene diyene Gözlerim çetana Aklın çılmay Kına çılmana diyana Çektim yüreğim Dağayın kızına Kim geldi canıma Şu haber